Uchinchi mavzu. Milliy innovatsion tizimlar. Reja. Innovatsion muhit tushunchasi, uning tuzilishi va iqtisodiy jarayonlardagi o'rni. Ikkinchi reja. Milliy innovatsion tizimlarining shakllanishi, ya'ni konseptual holati, xususiyatlari va tendensiyalari. Iqtisodiy adabiyotlarda innovatsiya nazariyalarini bir butun sifatida tadqiq etilgan ishlar juda ham kam uchraydi. Innovatsiya mavzusining evolyutsiyasiga nazar soladigan bo'lsak, adabiyotlar tahlili quyidagi tarixiy bosqichlarni aniqlash imkonini beradi. Ular: birinchidan, 1910-1930 yillar. Bunda nazariyaning fundamental asoslari shakllandi. 1940-60 yillarda esa avvalgi davr tayanch innovatsion g'oyalarni rivojlantirish va batafsil o'rganish davri bo'ldi. 70 yillarning o'rtasida to hozirga qadar bu davr rivojlanib bormoqda. Innovatsiyalarni fundamental asoslari shakllanishida katta to'lqinlar nazariyasi asoschisi N.D. Kondratyevning tadqiqotlaridan boshlash to'g'riroq bo'ladi. Holbuki u katta to'lqinlar shakllanishida texnik o'zgarishlarning rolini aniq ko'rsatib bermagan bo'lsa-da, katta to'lqinlarning ko'tarilishi chog'ida amalga oshmagan ixtirolar amalda o'z ifodasini topishini nazarda tutgan. Kondratyevning o'zining iqtisodiy faoliyati natijasida quyidagi asosiy holatlarni aniqlashga muvaffaq bo'lgan. Ular: sanoat ishlab chiqarishda almashinuv fazalari ketma-ketligining davriyligini aniqlagan va davrlarni ko'pligini isbotlagan hamda davrlar modellarini ishlab chiqqan. Keyinchalik uning ilmiy qarashlariga Shumpeter tomonidan qo'shimchalar kiritildi va u katta to'lqinlarni paydo bo'lishida texnik o'zgarishlar asosiy o'rin tutishini asoslab berdi. Jamiyat va tabiat rivojlanishi qonuniyatlarini yaxlit holda, tizimlar rang-barangligida anglash oldindan ko'ra bilish uchun zarur asos va zamin hisoblanadi. Istalgan bir fanning asosiy funksiyasi shundan iborat. Biroq bu har qanday yirik xo'jalik, ijtimoiy va ekologik qarorlar qabul qilishda ham amaliy zarurat hisoblanadi. Boshlang'ich holatni baholash va unda foydalanishda ikki narsani inobatga olish zarur. Birinchidan, tabiiy qonunlardan farqli o'raloq ijtimoiy rivojlanish qonuniyatlari jamiyatning o'zidagi tub o'zgarish bilan birgalikda o'zgarishi mumkin va industrial jamiyatdan postindustrial jamiyatga o'tish bulardan keyingisiga xos bo'lgan qonuniyatlar tizimini yangidan o'rganib chiqish zaruriyatini ko'rsatadi. Ijtimoiy texnologik innovatsiyalarni o'zaro bog'liqligi quyidagilardan iborat. Ular: mavjud ijtimoiy tuzilmalarga asoslangan, ammo texnologik imkoniyatlar va ishlab chiqarish ko'nikmalari tomonidan qo'llab-quvvatlanmaganligida, mavjud texnik ijtimoiy tizimlarning imkoniyatlarga va ishlab chiqarish ko'nikmalariga asoslanganligida hamda mavjud ijtimoiy tuzilmalarga, texnik imkoniyatlarga va ishlab chiqarish ko'nikmalariga bu mavjudlik asoslanmaganligi hamda mavjud ijtimoiy tuzilma qo'llab-quvvatlanmaydigan, ammo texnologik imkoniyatlar ishlab chiqarish ko'nikmalariga asoslanganligidadir. Ikkinchidan, ijtimoiy qonun va qonuniyatlar tarkibi bir turda emas. Ular iriarxik bo'lib, bilishning turli darajalarini aks ettiradi. Siklik dinamika qonuniyatlari tizim dinamikasidagi notekislikni, sikllar bosqichlarining almashish qonuniyatlari va tizimlar rivojlanish sikllarini o'zini jamiyat innovatsion yangilanish jarayonining to'lqinsimonligini ochib beradi. Bu davriy bosqichdir va bilimning oliy bosqichidir. Bu sotsiogenetika qonuniyatlari bo'lib, unda ijtimoiy iqtisodiy tizimlar dinamikasida nasliylik, uchanlik va tanlov yig'indisining birikuvi hisoblanadi. Sotsiogenetika qonuniyatlari tizimining innovatsion yangilanishi, chuqurligi va sarhadlarining baholashga ko'maklashadi. Jahon tajribasi ko'rsatishicha, mamlakatning bosqichma-bosqich ijtimoiy iqtisodiy tanishi va uning tashqi bozordagi raqobat bardoshligi rivojlangan milliy innovatsion tizimning mavjudligi asosida ta'minlanadi. Milliy innovatsiya tizimi tarkibi elementlarini shakllantirish va o'zaro samarali aloqadorligini ta'minlash davlat innovatsion siyosatining asosiy maqsadlanadi.
Innovatsiya siyosati sanoat jihatdan taraqqiy etgan mamlakatlarda 20-asrning ikkinchi yarmida ilmiy texnika taraqqiyotining jadal sur'atlarda rivojlanishi bilan bog'liq holda davlat iqtisodiy siyosatining alohida ustuvor yo'nalishi sifatida shakllangan. Yuqori texnologik mahsulotlar bozorida yetakchilik qilayotgan mamlakatlar tajribasi texnologik yetakchilik bilan bog'liq quyidagi qonuniyatlarni aniqlash imkonini berdi. Birinchi qonuniyat: ilm, fan va innovatsion yangiliklarning mamlakat raqobatbardoshligini oshirish, iqtisodiy xavfsizligini ta'minlash, dastagi va zamonaviy bilimlarga asoslangan yangi tipdagi jamiyatning bazaviy elementi sifatida baholanmoqda. Bunda innovatsion tizim faoliyati ta'minlash rivojlangan mamlakatlarning yuqori texnologik mahsulotlar bilan savdo qilish imkoniyatlarini kengaytiradi. Bu esa yalpi ichki mahsul 1.6% dan Kanadada 3.7%gacha, Shvetsiyada yangi bilimlar va texnologiyalarni yaratish uchun katta hajmdagi mablag' sarflashni taqozo etadi. Ikkinchi qonuniyat: korporativ tadqiqotlar va ishlanmalarning muhim iqtisodiy ahamiyatga ega ekanligidir. Bunda kompaniyalarda olib borilayotgan ilmiy tadqiqot ishlarining rivojlanishi ilmiy yangiliklar va yangi texnik imkoniyatlarni yaratadi. 20-asrning oxirlarida rivojlangan mamlakatlarda innovatsion rivojlanishga sarflangan umummilliy xarajatlarning aksariyat qismi tadbirkorlik sektori tomonidan moliyalashtiriladi. Ushbu ko'rsatkich 2010 Koreyada 78.5%, Yaponiyada 73.5%, Shvetsiyada 69.3%, AQShda 68%, Fransiyada 63%, Germaniyada esa 56.4% tashkil etdi. Ikkinchi qonuniyatning davomi sifatida quyidagilarni aytishimiz mumkin. Bunu korporativ tadqiqotlar yuqori texnologik mahsulotni ishlab chiqaruvchi tarmoqlarda olib boriladi. AQShda axborot kommunikatsion texnologiyalar sohasida ilmiy texnika konstruktorlik ishlanmalari xarajatlarining 1.3 qismi korporativ sektor hissasiga to'g'ri keladi. Misol uchun 2012 yil va Microsoft kompaniyalari har biri ushbu sohaga 10 milliard dollardan ortiq mablag' sarflashgan. Uchinchi qonuniyat: zamonaviy bilimlarni jamg'arish kumulyativ jarayon hisoblanadi. Ilm, fan va ma'rifga sarflanayotgan mablag'lar barqaror va uzoq muddatga mo'ljallangan samara beradi. Mazkur sohani moliyalashtirish biron bosqichda to'xtab qolsa, uni keyinchalik ko'paytirish o'zini oqlamaydi. Davlatning ilmiy texnik siyosatini moliyalashtirishdagi asosiy manbai budjet mablag'lari hisoblanadi. Mazkur mablag'lardan ilmiy sohaga yo'naltirilgan xarajatdan bir qismidan 2-1 qismigacha moliyalashtiriladi. Tahlillarning ko'rsatishicha 2013 yilda ilmiy tadqiqot va tajriba konstruktorlik ishlanmalariga Shvetsiyada 3.6%, Yaponiyada 3.5%, Germaniyada 2.9%, AQShda esa 2.7% tashkil etdi. O'zbekiston Respublikasining qatlar konsepsiyasiga asosan mamlakatimizda intellektual va texnologik salohiyatni oshirishning uzoq muddatli ssenariylarida asosiy yo'nalish innovatsiyalarni rivojlantirish, korxonalarda innovatsion faoliyat bilan faol shug'ullanishni rag'batlantirishni ko'rsatib o'tilgan. Bu iqtisodiyotning ustuvor sohalarini innovatsion rivojlantirishning yangi modellarini shakllantirish imkonini beradigan strategik milliy innovatsiya tizimini yaratish bilan bog'liqdir. Haqiqatan ham milliy innovatsiya tizimi ilm, fan, sanoat va jamiyat o'rtasida shunday uzviy munosabatni shakllantiradiki, unda innovatsiyalar iqtisodiyotni rivojlantirish uchun asos bo'lib xizmat qiladi. Innovatsion taraqqiyot ehtiyojlari esa ilmiy faoliyat ravnaqini belgilab beradi va rag'batlantiradi. Shu bois barcha mamlakatlar milliy innovatsiya tizimiga tayangan holda milliy raqobatbardoshlik darajasiga erishish va saqlab turish siyosatini olib borishadi. Milliy innovatsion tizimning birinchi konseptual poydevori o'tgan asrning 80-chi yillarida yaratilgan. Lundvall, Fremin va Nelson uning asosiy maqsadlarini toifalab berishgan va ta'riflar keltirishgan. Ularning xulosalari zamonaviy iqtisodiyotni taraqqiy ettirish asosiy omil biznesni rivojlantirish va manfaatlardagi innovatsiyalar va ilmiy tadqiqot ekanligini, institutsional innovatsion faoliyat mazmuni va tuzilmasiga uchi omil hisoblanishi va ilmiy bilim iqtisodiyotni rivojlantirishda muhim rol o'ynashi to'g'risidagi g'oyalardan iborat bo'lgan.
Innovatsion rivojlanish samaradorligining ko'rsatkichlarining o'zgarish dinamikasini ko'rib o'tamiz. Bunda quyidagi ko'rsatkichlar berilgan. Mehnat unumdorligining o'tgan yilga nisbatan foizda, 2014 yilda bu 97,2% tashkil etgan bo'lsa, 2015 yilda 99% va 2017 yilda 105,6% tashkil etgan. Mashina va asbob-uskunalarning eskirish darajasi 2014 yilda 52,7% tashkil etgan bo'lsa, 2016 yilda bu ko'rsatkich tashkil etgan va 2017 yilda bu ko'rsatkich 55% tashkil etgan. Bunda pasayish trendi kuzatilgan. Asosiy vositalarning yangilanish darajasi 2014 yilda 17% tashkil etgan bo'lsa, 2016 yilda 18,9% tashkil etgan va bu ko'rsatkich 2017 yilda 12,9% tashkil etgan. Ularning yangilanish muddati yillar kesimida. 2017 yilda 7 yilni, 2015 yilda 11 yilni, 2016 yilda 7 yilni va 2017 yilda 9 yilni tashkil etgan. Mashina va uskunalarning chiqib ketish darajasi 2014 yilda 1,1%, 2015 yilda 3,2%, 3,3% hamda 2017 yilda 2,8% tashkil etgan. Olimlarning umumiy fikricha, milliy innovatsiya tizimini milliy chegaralar doirasida ilmiy bilimlar va texnologiyalarni ishlab chiqish va kommersiyalash bilan mashg'ul maqsad bo'lgan tizimlarning jumladan davlat idoralarining integratsiya jarayoni va natijasi sifatida e'tirof etish joiz. Ular mustahkam milliy ildizlarga va an'analarga, siyosiy va madaniy xususiyatlarga ega institutlar majmuasi bilan ta'minlanadi. Bu Kondratiyev fikriga mos. G. Goldensteinning qayd etishicha, samarali milliy innovatsiya tizimini yaratishning muhim sharti davlat undan asosiy manfaatdor bo'lishiga, innovatsion faoliyatning ustuvor yo'nalishlarini har yili belgilashi uchun zarur resurslar bilan ta'minlashga bog'liqdir. Mamlakat ilg'or iqtisodiyot nazariyasiga asoslangan o'z milliy innovatsiya tizimini yaratishga intilmoqda. Biz bir necha rivojlangan va rivojlanayotgan davlatlarning muvaffaqiyatli va kutilgan natija bermagan tajribasini tahlil qildik. Provardida har qaysi mamlakatda bu tizimni rivojlantirish strategiyasi, davlat makroiqtisodiy siyosati, me'yoriy huquqiy qonunchilik, to'g'ridan-to'g'ri va bevosita davlat boshqaruvi shakllari, ilmiy, texnologik va sanoat salohiyati, ichki tovar va mehnat bozorining holati, tarixiy madaniy rivojlanish darajasi bilan uyg'unlikda belgilanganligini aniq. Bugun milliy innovatsiya tizimini yaratayotgan har bir mamlakat uchun quyidagi hal etilishi lozim bo'lgan asosiy muammolarni ajratib ko'rsatishimiz mumkin. Ular: birinchidan, innovatsiyalarga nisbatan yondashuvining tashkiliy masalalarining ishlab chiqilishi; ikkinchidan, innovatsiyalarni kengaytirilgan tarzda takror ishlab chiqarish mexanizmini yaratish; uchinchidan, innovatsiyalarni joriy etishni rag'batlantirish va to'rtinchidan, innovatsion jarayonlarni muvaffaqiyatli rivojlantirish sharti sifatida iqtisodiy barqarorlikni ta'minlash va oshirishdir. O'zbekiston iqtisodiyotini innovatsion rivojlanish yo'liga o'tkazish, jahon iqtisodiyotining rivojlanish tendensiyalari, uzoq muddatli istiqbolda milliy innovatsiya tizimining barqaror rivojlanishini ta'minlaydigan omillarni hisobga olgan holda ishlab chiqilgan. Innovatsion rivojlanish iqtisodiyotni samarali modernizatsiyalash, ilmiy texnika sohasi faolligi va tizimliligini oshirishda davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash siyosatining ustuvorligi ta'minlanadi. O'zbekistonda 2015-2020 yillarda innovatsion rivojlanishning maqsadi ko'rsatkichlari prognozlash va makro instituti tomonidan milliy innovatsion tizim o'zgarishlari intensivligi va o'sishining faktorligi omillaridan kelib chiqib aniqlandi. 2012-2020 yillarda iqtisodiyot innovatsion rivojlanishning maqsad yo'nalishlari sifatida quyidagi ko'rsatkichlarda namoyon bo'ldi. Ilmiy texnik ishlari xarajatlarining yalpi ichki mahsulotga nisbatan salmog'i foizlarda 2010 yil 0,2% bo'lsa, 2012-2015 yillarda 1% tashkil etishi kuzatilgan va 2016-2020 yillarda bu ko'rsatkich 3% tashkil etishi prognoz qilingan. Yuqori texnologiya esa 2010 yilda 11,3% bo'lsa, 2016-2020 yillarda bu ko'rsatkich 31% ko'tarilishi kuzatilgan. Innovatsion mahsulotlar hissasi, ya'ni yalpi ichki mahsulotning umumiy hajmiga nisbatan foiz ko'rinishida 2010 yilda 2,9% bo'lsa, 2012-2015 yillarda 15% tashkil etgan va 2020 yilga bu ko'rsatkich 22% tashkil etishi ko'zda tutilgan.
Innovatsion mahsulot eksportining umumiy eksportdagi salmog'i 2010-yilda 5,8% tashkil etgan bo'lsa, 2012-15 yillarda o'rtacha 15% tashkil etgan va bu ko'rsatkich 2016-2020 yillarda 20% ko'zda tutilgan. O'zbekiston rezidentlari tomonidan xorijiy patent mahkamalarida yillik ro'yxatga olingan patentlar soni donalarda 2010-yil aniq ma'lumotlar berilmagan, 2012-15 yillarda 1000 dona bo'lgan bo'lsa, 2016-2020 1300 donaga oshirib o'tish ko'zda tutilgan. O'zbekistonda makroiqtisodiy rivojlanish instituti tomonidan quyidagi bosqichlar ko'rsatilgan. Birinchi bosqich 2012 mazkur bosqichning asosiy maqsadi mid an'anaviy va yangi segmentlarini innovatsion faoliyat va institutlari va mexanizmlarini birlashtirgan holda institutsional asosni mujassamlashtirish, alohida tizimlarda tuzish bilan ularga bir butun tizimni tavsif berishdir. Mazkur bosqichda texnologiyalarni qarz olishga yo'naltirilishi zarur bo'lib, ular iqtisodiyotni ko'lamli modernizatsiyalash va qayta jihozlashni ta'minlashi zarur. Yirik korxonalar, kichik biznes va xususiy tadbirkorlikning amal qilish samaradorligini oshirish uchun texnologiyalarni ommaviy qarz olish va bu jarayonni faollashtirish uchun javobgarlik unsurlarini shakllantirish, pravat oqibat va ularning raqobatbardoshligini oshirishni ta'minlaydi. Ikkinchi bosqich 2016-2020 yillarda. Bunda O'zbekistonda MIT samarali amal qilishni ta'minlash va moslashtirish asosida dunyo global innovatsion tizimining bu kuchli raqobatbardosh texnologik platformalar va klasterlar yadrosini shakllantiradigan tizimli innovatsion loyihalarni amalga oshirishga, davlat xarajatlarini salmoqli kamaytirish va ko'proq rag'batlantirish bilvosita vositalaridan foydalanish hamda xususiy va cheklangan miqdordagi loyihalarga resurslarni jamlash va risklarni taqsimlash asosida innovatsion soha xalqaro kooperatsiyani rivojlantirishni qaratilgan asosiy yo'llashlardan biri bo'lib hisoblanadi va istiqbolda ilm-fan va ilmiy-texnik ko'rsatish hamda mamlakat innovatsion tizimining jadal rivojlanayot real sektorini qo'llab-quvvatli faoliyat siyosatini ishlab chiqish mavzusi kutilmoqda. Milliy innovatsion tizimlar xalqaro talablarga mos yuqori texnologiyali tarmoqlarni rivojlantirish va innovatsion oshirish milliy uning iqtisodiyotni innovatsion jarayonlarni yangi ustuvor yo'nalishlarini belgilash uchun innovatsion tizimlarning mavjud iqtisodiy o'sish salohiyati, konseptual holati, xususiyatlari va tendensiyalari texnologiyali tarmoqlar mahsulotlarini iqtisodiy adabiyotlarda 1.3 innovatsiya nazariyalarini 15 butun sifatida tahlil ko'rsatilgan ishlar 1%gacha kam yetkazish prognoz innovatsiya mavzusining jon mahsulotlar ishlab chiqarish salmog'i esa adabiyotlar bo'yicha quyidagi tarixiy to'siqlarni aniqlash imkonini beradi. Thank you.